Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, yig'ilish qatnashchilari, aziz hamkasblar. Andijon viloyat prokuraturasining 2022 yil faoliyat tahlili doirasida o'tkazilayotgan matbuot anjumanimizga barchangiz xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan matbuot anjumanida ko'rishib turganimizdan xursandmiz va o'ylaymanki, bugungi tadbir barcha ishtirokchilar uchun foydali va sermaqsad bo'ladi. Biz esa o'z navbatda siz ommaviy axborot vositalari xodimlari, jurnalistlar, blogerlarning savollariga batafsil javob berishga harakat qilamiz. Salom bor, rahmat. Axborot anjumanimizga savol bor edi. Hozirgina aytib o'tdim, akamiz aytib o'tdi. Korrupsiya holati bo'yicha ancha birinchi o'rinlarda oldik, qayd hisobidan Andijon viloyati. Shu birinchi o'rinda olishimizdan misol bank tashkilotlari qissasi bor deylik. Misol, shu prokuratura tizimida o'z xodimlar o'rtasidan qonun buzilish holatlari aniqlandimi? Nechta aniqlandi yoki nechta xodimga intizomiy jazo qo'llanildi? Birinchi savol, ikkinchi savolim, xodimlarning malakasini oshirish bobida qanaqa yangiliklar bo'lyapti tizimda? Rahmat. Demak, bizni hozir ko'rgan bo'lsalaring, viloyat prokuraturasida 116 xodimlar ishlaydi. Demak, aksariyat qismi, demak, 1 yil yoki 3 yilgacha bo'lgan yosh mutaxassislarimiz. Bizda demak, yosh mutaxassislarda 3 yilgacha yosh mutaxassis. Eng demak, hozir ko'rgan bo'lsalaring, aksariyat tuman shaharlarida biz yosh mutaxassislarni olib boramiz. Biz shunga tashkil qilganmizki, demak, joyga chiqib amaliy yordam beramiz. Bo'lim boshlovlari boradi. Joyga grafik qilganda, joyga borib o'sha o'tkazib, kompyuterni ochib, masalan, institutga kirgan bola ariza bergandan keyin u tarzi deganiga bittalar taqdir turibdi-ku yerda. Buni qanday o'rganish kerak? Endi to'g'risi unga murabbiy bitiramiz. Tuman shaharda demak, prokuror o'rinbosari yoki tajribali malakali xodim bo'lsa, nima bitiramiz. Yana shunday tartib qilganmizki, biz ustoz shogirdiga o'tishimizni yo'latib bo'lsa, mana shu bo'lim boshlig'imiz ko'ryapsizlar, bular eng kami masalan 10 yil, bo'lmasa 20 yil ishlaganlar bor. Mana Zafar akalar 20 yil o'tirgan bo'lib, eski ustozlar. Bularni shu har bir tumanga 2-3 yosh mutaxassis biriktirib qo'yganmiz. Ular borib har oyda shu yosh mutaxassis shurtidagi ariza bo'ladimi, jinoiy ish bo'ladimi, material bo'ladimi, qo'yingki nimasi bo'lsa borib yo'l o'rib ko'rsatadi. Chunki yosh bola, lekin o'zimiz ham yosh yigit bo'lganmiz, shunaqa bo'lganmiz, jarayondan biz o'tganmiz. Biz ham borganmiz, bitta arizani bersa boshimiz tepaga qarab nima qilardimiz deb boshimiz changlik holat bo'lgan. Shuning uchun biz ham tumandan turib, ham viloyatdan turib shuni qilamizki, bizda attestatsiya degan narsa bo'ladi. Bir yilda demak ish o'rgangandan keyin, ish o'rganish dasturini bajargandan keyin viloyat prokuraturasining attestatsiya komissiyasi bor. Komissiyadan demak attestatsiya o'tadi. Keyin 3 yil bo'ladi. Bir yil o'tgandan keyin demak 3 yildan keyin attestatsiya o'tadi. Komissiya bor. Bundan tashqari demak joylarda prokurorlarimiz yana o'tirgan, mana shu masala. Har oyda masalan har 15 kunlik oyda mana bo'limlar o'zi seminar mashg'ulot o'tkazadi. Mana bu demak yo'nalishi bo'yicha shu kerak murojaatlar yo'nalishi deymizmi yoki iqtisodiy qonunchilikmi, ishlanma qonunchilikmi, har bir yo'nalishda biz demak xodimlarimizni chaqirib yotib, mana xodimlar kerak bo'lsa mutaxassislar chaqirib o'sha o'rgatamiz. Eng plus yana bitta narsa qilganmiz, har juma kuni mana shu kunga to'g'ri keldingizmi, har juma kuni bitta juma xolidagi tadbirimiz bor. Shu tadbirlarimizni demak xodimlarni chaqirib, mana viloyat mahkamasi yaqin qilib chaqiramiz. Shu oxirida yangilik kelib qo'lligiga o'zgartirish qo'shimchalar deb tushuntiramiz. Eng plus tegishli mas'ullardan olib kelib ularga aniqlaymiz. Endi ikkinchi holat bu korrupsiya holati bo'yicha to'g'risi hali biz yashirmaymiz, ochiqlik. Mana bu keyin iyul oyida bo'lgan, bu matbuotda ham ketgan, daladan chiqqan. Shu Qo'rg'on tuman prokuror yordamchisi shu poraxo'rlik jinoyat sodir qilgan. Bu holatda o'sha javobini oldi, jazosini kesib, qonuniy hukmga kirib ketdi. Bitta holat shunday holat bo'lgan bizda. Endi buni yashirishni iloji yo'q, chunki nima deydi? Bu jamoa katta, bulib ham u ham yosh mutaxassislikdan ozgina o'tgan, hali 5 yilgacha ishlamagan yigit bo'lgan. Endi haligi adashtirganmiz ham, endi shuning uchun o'rgandik, endi bu bizga qolgan xodimlarga dars bo'lsin dedi, chunki bitta narsada bitta xodimni mana shu darajaga yetkazish uchun vaqt kerakda. Xodim o'zicha xodim bo'lmaydi. Xodim shakllanib, urilib, turtilib, yiqilib, qoqilib odam bo'lishi kerak. Lekin bizga anaqa bo'ladiki, shu oilada yurgan bitta farzandimizdek gapiradi xodim. Shuning uchun biz yosh mutaxassisdan ushaganimiz sabab shu. Mayli bu holat bo'yicha demak bizni ichki xavfsizlik inspeksiyamiz bor, undan tashqari respublikada ham, biz viloyatda ham bor. Xodimimiz aynan shu bo'yicha, demak bu departamentda ham, MIT'da ham, u shu yo'nalish bo'yicha ishlaydi. Biz kadrlar tarmog'i alohida bu ichki xavfsizlik inspeksiyasi bo'ladi, bu ichki xavfsizlik inspeksiyasi demak bosh prokurorga demak bo'ysunadi. Bu yerda holatlar bo'ladi, endi ana arizalar tushadi, bu holat bo'yicha demak bu shaxsiy xodim, shaxsiy inspeksiya shuga shug'ullanadi. U ham profilaktika qilib, kelibsa suhbat qiladi, yoki bo'lmasa agar bo'lsa kasal buyushmaga olib chiqiladi, agar xodim nimasiga qarab turib, holatiga qarab turib, ariza berib
Yani eğer nojoy xat xarakat bo'lsa kerak bo'lsa lavozimlar hozirdan to'lab beramiz. Lekin bu jarayon to'xtagani yo'q, chunki biz agar aytaganki biz yosh mutaxassislar tarbiyalamasa ertaga kelajak kiradi. Ertaga mana shu kursiga o'sha bolalar kiradi. Agar biz ularni hozirdan tarbiyalamasak, ertaga noto'g'ri tarbiyalamasak, ertadan keyin jabr fuqarolarga bo'ladi. Chunki bu ertaga bolalar bilan ishlaydigan bu prokuratura xodimi. Chunki bilasizlar, Andijon viloyatida yaqin 200 dan ortiq xodim ishlaydi. Viloyatimizda 16 ta tuman shahar va viloyat mahkamasi. Endi shu degani har bir kuni odamlar bilan muloqotda bo'ladigan muammolar to'g'ri edi, kamchiliklarimiz bor, yashirmaymiz. Xodimlarimiz yosh, tajriba hali endi shakllanyapti. Kimdir arizalarni qabul qilishda bo'lishi mumkin. Kamchiligi yo'q yerda buni biz yashirmaymiz, chunki yashiradigan narsaning o'zi yo'q. Endi biz uni o'rganishimiz kerak faqat. Shuning uchun men sizlar bilan ochiqchasiga gaplashgan sababim shu. Bizga biringlarimizga ham, sizlar joylarda yuratlar, fuqarolar bilan muloqotlar. Mayli, olib kel masalani qo'yinglar, biz adashib ketayotgan bo'lsa xodim, biz chaqirsak sizlarning yordamlaring bo'ladi. Qaytadan ertaga shu bola jarga qulab ketmaydi-yu, lekin shu jardan qaytsa ertaga ichida aytadi-da rahmat deydi. Bu rahmat menga emas sizga bo'ladi, chunki siz aytgan bo'lasiz narsani. Chunki bitta odamni saqlab qo'ysa, uni ham oilasi, farzandlari bor. Endi u ham o'qigan, to'g'risi ham hammamiz ham shu-yu. Hayotda yashashdan maqsadimiz shu-yu. Chunki ertadan keyin bitta xodimni yo javobgar bo'lsa, uning orqasidan qancha odam oilasi jabr ko'radi. Hech kim boshiga solmasin, mana shu xodim esa javobgar bo'ldi, oilasi kelib yotib oldi. Nima qiladi javob? Xonim bizim javobimiz beradi. Xonim hamma uchun bir xonim unaqa cheklov yo'q, imkoniyat yo'q. Ko'p aqlasiz. Shuning uchun avvalo rahmat, shuning uchun o'tiraveringlar. Bu narsa nima deydi? Biz bu narsani bu haligi nimani to'g'risini aytish kerak, tashkillashtirdik. Kamchiliklar bo'lishi mumkin. Endi kelgusi safarda mana bu bugungi bo'lgan saboqlar bizda, demak, biz qaysidir bo'shliqlarimiz bor ekan, buni ko'rib oldik. Shuning uchun agar ruxsat bersalaring, demak, nima deydi? Masalalar ko'p, lekin vaziyatdan haligi vaqt haligi hammada vaqt qadrli deydi, ayniqsa sizlarning vaqtlaring, chunki sizlar xalq bilan ishlaysizlar, biz ham xalq bilan ishlaymiz, lekin sizlardagi ko'proq bo'ladi-da, chunki sizlar xalq bilan prim bo'lsangizlar, bizga qachon arizachi kelsa mayli hozir, arizachi fuqaro kelgunicha sizga keladi. Shuning uchun haligi kimdadir masala bo'lib, shaxsiy masala bo'lishi mumkin, marhamat uni ham qoldirib, biz qabul deb o'tkazaveramiz. Agar nima deydi, kimlardir fursatini, vaqtini olmaydi-da, shunday taklif bo'ladi-da, kimdadir masala bo'lib, kimdir o'zini qiziqtirgan masala bo'lsa qolsa-da, buni